Bolalar, hammanglarga salom. Man birinchi marta o'zimni ovozim bilan video qilib chiqishim. Sizlardan so'ramoqchi bo'lgan narsam shu qilayotgan mehnatimizga ozgina qo'llab-quvvatlash, ozgina поддержка kerak. Shu videomizga layk bosib, obuna bo'lib qo'ysanglar, tarqatib qo'ysanglar, sizlardan xursand bo'lamiz. Bunga ko'p vaqtlaring ketmaydi, ozgina vaqtlaring ajratib, bizani qo'llab-quvvatlab tursanglar, sizlardan juda xursand bo'lamiz. Bilaman, O'zbekistonda поддержка kuchli, haqiqiy mehnat qilib, o'zi harakat qilib, o'sha birov videosini cho'pmasdan, o'zi rostdan harakat qilib, o'yinni ko'rsatib bilganlarga, mehnat qilganlarga поддержка kuchli, bilaman. O'sha поддержка ni sizlardan kutib qolaman, bolalar. Shu qilgan mehnatimizga ozgina vaqtlaring ajratib поддержка qilsanglar, sizlardan xursand bo'lamiz. Hammanglarga rahmat. Kanalimizga o'tib, qolgan videolarimizga ham reaksiya bildirib, layk bosib qo'yinglar. Kimda интерес bo'lsa, IDm yozilgan kanalda, друзья tashlab qo'ysanglar, manda kibr yo'q. Qabul qilaman. Hamma bilan интерес ga o'ynab ko'ramiz. Bolalar, man hammadan zo'r demayman. Qo'ldan kelgancha o'ynaymiz.